Günahlar, günahlar, masiyetler, cürm ve isyanlar bu musibetlerine sebep olabildiğin kaydı. El-ma'asi sebebul masaibi ev musaibi. Günahlar musibetlerine sebeptir. Eğer münkerat işler, noto'g'ri işler payda bo'lsa va u yoyilsa, odamlar orasida tarqasa, hech kim unga qarshi chiqmasa, uni o'zgartirmasa, Alloh taoloning shunda sunnati nima, bilasizlarmi deyapti. Bu Alloh taoloning sunnati gunoh tarqagan, gunohni tark qilishga, gunohni qaytarishga qodir bo'la turib, qaytarmagan orasida gunoh ma'siyatlar e'lon bo'lgan qavmning ustiga uqubat u musibatlarni yuborishi Alloh taoloning sunnatidir. Biz bu haqda Qur'oni Karimdan ko'plab misollarni keltirib o'tishimiz mumkin. Endi gunohlarning oqibatlari esa gunohlarning oqibatlari ne'matlarni yo'qqa chiqaradi. O'sha Turkiyadagi bo'lgan zilzilaning zarari qancha ekanligini hozir hisoblab ado etish olmayapti. Ne'matlarni yo'qqa chiqaradi. Alloh subhanahu va taolo Shura surasida aytadiki, sizlarga nima musibat yetsa, bima kasabat aydikum deyapti. O'z qo'llaringiz bilan kasb qilganlaringiz tufayli yetadi. Haliyam va ya'fu an kasir. Haliyam Alloh taolo ko'pidan o'tadi, ko'pini kechiradi haliyam. Ya'ni odamlar qilayotgan gunoh va ishlar, jurm, isyonlar shunchalik yomonki, shunchalik ko'pki, agar hammasiga tengma-teng azob kelganda edi, musibat kelganda edi, uni tasavvur qilib bo'lmasdi. Hali ham Allohning marhamati keng. Alloh taolo ko'pidan o'tayapti. Ammo nima boshingizga kelmasin, bilib qo'yingki, bima kasabat aydikum. Qo'llaringiz bilan o'zlaringiz qilgan kasblarning evaziga kelyapti.